Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xolasa yangi kelgan mashinalarimizni bir qator obzor etib berib o'tamiz. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yasiz do'stlar. Xudo xolasa bir qator obzor etib berib o'tamiz. 98-yil ishlab chiqargan Tiko kapotini iç yerinde krel, kapotunda kraskasi bor. Chikol polik hamma narsasi bor, tayyor, rasxoti yo'q. 306 ming kilometr yurgan benzinde. Bahosi 14 milyon so'm aytilib turibdi. Gelsangizlar yana ustida kelishib savdolashib olsangizlar bo'ladi. Egelardan gap turgan mashinamiz. 96-yil ishlab chiqargan Nexia 1 Sonus Tremblor 4 yumshoq balon qo'yilgan metan gaz ballon ustanobga bo'lgan 37-yildan sroki bor metan. Pollukiz, chexol polik hamma narsasi bor. Rasxot yo'q. Bahosi 23 milyon so'm. Arzon mashina izlab uchun zo'r sostanasi. Keyin bu anda yana bir Matiz kelib turibdi egalardan. Bu Matizimiz 2008-yil ishlab chiqargan Prostoy, bahosi 24 milyon so'm aytilib turibdi. Metan gaz ballonlar bor. Rasxoti yo'q. Lasetti 2006-yil ishlab chiqargan, bahosi 55 milyon so'm aytilib turibdi. Gelsangizlar 1,5 so'm yana ustida kelishib beramiz naq pula. ...2009 yil ishlab chiqarilgan kraskasi, bir qator zanglar ishlangan, saka diskalar qo'yilgan, bo'sh balonlari bilan balonlar ham yangi qo'yilgan. Rasxoti yo'q. Pollukiz, chexol polik hamma narsasi bor. Rasxoti yo'q. 214 ming kilometr yurgan, metan gaz ballonlari bor. Zo'r sostanadi. Rasxoti yo'q. Bahosi 35 milyon so'm aytilib turibdi. Gelsangizlar 1,5 so'm ustida savdolashib kelishib olsangizlar bo'ladi. Mashinalarimiz Xiva avtosavdo 707 da turadi. Ekranda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqaverasiz.